Amart Pro jamoasi mijozlarga yanada qulaylik yaratish maqsadida tokarlik uskunasini ishga tushirdik. Ходовая va mansardi qismlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish uchun tokarlik xizmatidan keng foydalanib edik. Bu bizdan qo'shimcha vaqt va mablag' talab qilar edi. Endilikda mijozlarimiz vaqtini tejash va yanada sifatliroq xizmat ko'rsatish imkoniyatiga ega bo'ldik. Shu bilan birgalikda hamkasblarimiz uchun ham tokarlik xizmatlari mavjud. Batafsil ma'lumot uchun quyidagi raqamlarga bog'laning.